Assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilari va qurilish sohasida ishlaydigan akalar, ukalar. Kimga shunaqa газоблок apparatlari, uskunalari kerak bo'lsa, ekrandagi nomerga aloqaga chiqaveringlar va sifatli газоблок lar kerak bo'lsa, ekrandagi nomerga aloqaga chiqaveringlar. Доставка xizmatlari bor. Газоблок larimiz sertifikatli, sifatli газоблок lar. Поддон va навал ga ham ishlayveramiz, akalar. Adres: Sergeli, Yangi Hayot, Zangiota covid больница. Mana газоблок larimiz, sifatli газоблок. Доставка xizmatlari bor. Mana оборудование uskunalarimiz vodiylik ukalarimiz tomonidan yasalib, olib kelib, установка qilib, ishga tushirib berib ketishadi.